Qanday fusunkor, nur bilan to'lgan butun. Gullari chaman chaman, men ularni ichaman. Ko'nglimda yashnar bahor, nur bilan to'lgan butun. Bargdek uzilib ketsam, unutmas meni bog'im. Ishimni hurmat qilur, gullardan haykal qurur, ming yillardan keyin ham unutmas meni bog'im. She'rlarim yangrab qolur, bir umrga o'lmayman. Hayotimning davomi kelajagimga homiy. O'rnimga bog'bon bo'lur, bir umrga o'lmayman. Oh, u qanday davomdor, nur bilan to'lgan butun. Gullari chaman chaman, men ularni ichaman. Ko'nglimda yashnar bahor, nur bilan to'lgan butun. Unutmas meni bog'im. Namangan gullar shahri. Har gal Namanganga kelganimda uning bog'laridagi go'zal, nafis gullarni ko'rar ekanman, xalqning ham, namanganliklarning ham qalbi ana shunday gullarga o'xshaydi. Xalqaro gullar festivali bo'ladi. Bu gullar festivalida respublikamizdan tashqari chet ellardan ham mehmonlar tashrif buyurishadi. Darhaqiqat bu go'zallikni chet eldan turib havasga kelayotgan shu turistlarni deymiz, o'sha har bir sayyohlarni jalb etilishi ham bu bizni naqadar yurtimizni go'zalligidan dalolat beradi. Men barcha yurtdoshlarimizni gullar festivaliga taklif qilaman.